Keling Qayrat aka, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Senib qoldim, ajab ish bo'ldi. Avval sizdan o't boqish bo'ldi xey. Senib qoldim, ajab ish bo'ldi. Sevmaysizmi, qayga borur meni? Xudoyimdan shuroy ish bo'ldi xey. Ajab ajab ish bo'ldi. Ajab ajab ish bo'ldi. Qoldim siz nimen ajab ish bo'ldi ajab ajab ish bo'ldi ajab ajab ish bo'ldi sevib qoldim siz nimen ajab ish bo'ldi bo'ldi devonaga aylandi ko'nglim ishim gulga gul otishi bo'ldi tundan kunning farqini yo'qotdim o'ylarimga g'am qorishi bo'ldi hey ajab ajab ishi bo'ldi ajab ajab ishi bo'ldi sevib qoldim sizni men ajab ishi bo'ldi ajab ajab ishi bo'ldi ajab ajab ishi bo'ldi sevib qoldim sizni men ajab ishi bo'ldi Ajab ish bo'ldi.